Assalomu alaykum hammaga. Hammaga yaxshi kayfiyat. Kirib kelayotgan Yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Biz kichkina o'g'lim bilan archa bezatyapmiz. Kichkina bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasizlar. Bo'ldimi, qolmadimi? Yo'q, hali bor. O, hali nechta bor ekan? 1, 2, 3. Bitta archa rosa ko'p ekan o'yinchoqlari. Lekin archamiz kichkina. Qayog'iga ilishni bilmayapmiz. Archani ko'rib, tashla esimga tushib ketdi. Oldin Ozodbek Nazarbekov, yana bir nechta san'atkorlar aytgan qo'shiq bor edi. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq orzu kabi yog'ayotgan qor. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.